Shu yilning 17-yanvar kuni davlat rahbari o'tkazgan video selektor yig'ilishida maktablarda ta'lim tarbiya sifatini oshirish, ixtisoslashtirilgan maktablarni bosqichma-bosqich prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazilishi belgilab berildi. Kiritilayotgan o'zgarishlar haqida shu agentlik mutasaddilaridan izoh oldik. Ixtisoslashtirilgan maktablarni prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazish bilan mazkur maktablarda ta'lim sifatini oshirishga qaratilgan bir qator yangiliklar joriy etiladi. Ta'lim sifatini kafolatlari bu albatta ta'lim dasturlari, o'quv metodik adabiyotlar, malakali pedagoglar hisoblanadi. Baholash tizimi ham shu jumladan. Demak, ta'lim dasturlari, integratsiyalashgan ta'lim dasturlari ixtisoslashtirilgan maktablarga joriy etiladi. Bundan tashqari o'qituvchilarning malakasini oshirish tizimi ham yangidan xalqaro standartlar asosida tashkil etiladi. Shuningdek, maktablarda o'quvchilarning yutug'ini baholaydigan baholash, yangi baholash tizimi ham joriy etiladi. Ta'lim jarayoni esa amaliyot bilan bog'langan holda tashkil etiladi. Ma'lumki, agentlik tizimidagi prezident maktablarida darslar ingliz va rus tillarida olib boriladi. Endilikda agentlik tizimida o'tgan ixtisoslashtirilgan maktablardagi darslar ham shunday o'tiladimi? Yo'q. Ixtisoslashtirilgan maktablarda ta'lim o'zbek yoki rus tillarida olib boriladi, lekin shu bilan bir qatorda ingliz tili lekin ixtisoslik fani hisoblanadi. Bugungi zamon talabi chet tilini bilish. Shu uchun chet tilini standartlari, chet tilidan standartlar davlat ta'lim dasturlari ishlab chiqqanmiz. Bunga ko'ra, demak, 9-sinf bitiruvchimiz B1 darajaga ega bo'lishi kerak, 11-sinf bitiruvchimiz B2 darajaga ega bo'lishi kerak. Agentlik vakilidan ixtisoslashtirilgan maktablar uchun qabul imtihonlari qanday tartibda o'tkazilishi haqida ham so'radik. O'quvchilarni qabul qilish tizimi tubdan o'zgaradi. Demak, o'quvchilarimiz ikki bosqichli tanlov asosida qabul qilinadi. Birinchi bosqichda ixtisoslik fanlari bo'yicha fan yuzasidan imtihondan o'tsa, keyin mantiqiy fikrlash yo'nalishi bo'yicha ham test sinovlaridan o'tishadi. Endilikda ixtisoslashtirilgan maktablarga dars beruvchi pedagoglarni ishga olish uchun alohida talablar joriy qilinadi. Agentlik tomonidan ixtisoslashtirilgan maktablarga ikki bosqichli tanlov asosida o'qituvchilarni ishga qabul qilish jarayoni tashkil etilishi ko'zda tutilmoqda. Ya'ni birinchi bosqichda pedagoglarimiz o'zini fani hamda pedagogik mahorati metodika bo'yicha sinovlardan o'tkaziladilar. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan o'qituvchilar uchun yozgi ta'tilda haftalik kurslar tashkil etiladi. Mutaxassislarimiz bor, mazkur mutaxassislarimiz tomonidan haftalik kurslar, treninglar, seminar treninglar tashkil etiladi. Seminar treninglar yakuniga ko'ra o'qituvchilarimiz yana bir bor sinovdan o'tkaziladi. Sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan o'qituvchilar esa ixtisoslashtirilgan maktablar uchun qabul qilish uchun tavsiya etiladi. Bir so'z bilan aytganda, prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkaziladigan ixtisoslashtirilgan maktablar uchun alohida o'quv dasturi va darsliklar ishlab chiqiladi. Shuningdek, yangi baholash tizimi joriy etiladi. Ma'lumot uchun, hozirgi kunda respublikamizda 290 ta ixtisoslashtirilgan maktab faoliyat yuritmoqda.